82 yılda kurulgan yo'l. Ben bu yog'ini asfalt qilib beraman. Juda og'ir narsa, 10 km. Asfalt qilib beraman. Mana bu taraf asfalt qilingan adashmasa. Ichkari qilingan. Ichkari. Lekin mana qolgan ko'chalarning hammasiga ichki ishlar tosh ko'cha qiladi-da, katok surib, tosh ko'cha qilib beraman. Ushbu muloqot viloyat hokimining Nurobod tumani Tog'yon bag'rida joylashgan Omondara mahalla fuqarolar yig'ini aholisi va turli xizmat ko'rsatish idoralari rahbarlarining viloyat hokimi bilan bir oy avval bo'lib o'tgan uchrashuvidan. Samarqand viloyatining chekka qishloqlaridan biri bo'lgan bu hududda ham yo'l, elektr energiya, ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar mavjud. Viloyat rahbari ana shu davrda amalga oshirilgan ishlarning borishi va bajarilgan ishlar, o'zgarishlar bilan tanishdi. Viloyat hokimining topshirig'i ishlab chiqildi. Shu topshirig'i asosan birinchi qilinishi kerak bo'lgan M378 yo'lining 56 kilometrida Cho'nqaymish qishlog'iga kirish 14 kilometrlik yo'lning 2 kilometri 16 yilda bo'lgan edi, 1 kilometri 18 yilda bo'ldi. Qolgan 11 kilometr turgan edi, bu 80 yilda qilingan. Mana shu yo'lning bugun 8,5 kilometri bitib 9 kilometrga o'tayapti. Nasib bo'lsa bu 7 iyun kuni yo'l nihoyasiga yetadi degan umid bor. Endi bu yo'ldan nafaqat bizi Omondara mahallasi aholisi, bu qo'shni Chiroqchi, Kitob, Sharisabz tumanlarining bir qism aholisi shu yo'ldan foydalanadi. Yaxshi, Xudoga shukr, yo'limiz mana tekis, ravon. Hamma mashinalar qiynalmay, odamlar qiynalmay kelyapti. Avval notekis edi. Mashinalarimiz qiynalib uyimizga turistlar keladi Fransiyadan. Yo'llarimizdan qiynalib avtobuslar qolib ketardi. Ey, jomlarda mana nasib qilsa tashkil bo'lar yana shu turizm nimasi. Yo'limiz ravon bo'ldi-ku. 25 yildan buyon shu yilda xizmatimda bo'lib turibman. Avval yurdim Toyota rusumi 2 Toyota'ni shu yo'l charchatdi-da. 2 4 bu 5 mashinamda. Shu yo'l shularni qiynash yo'lidan o'tdi-da. Odamlar qiynalardi, yo'l yomon. 2,5 soatlab yo'l yurardik shahargacha. Ammo Xudoga shukr 1 soat bo'lmay ishxonaga borayotgan boryapti, balisiga yetkizib boryapmiz. Bizlarga shukr bormikan deb hammasi xursand ko'zlardan yosh chiqadi. Shunday xursandchilik, barala dimog'i chaq, shunday chehra bilan yaxshi tabiat bilan kirib keladi-da, bozorliklarni qilib, bir xil ishxonadan qaytadi, bir xil studentlar qaytadi, dimoqlari chaq, shunday bir edi. Mana suyutlarimizga qarang, yo'l yoqalarida suyutlarimiz yangilanyapti, yana ham bolalarga odiqadi. Bundan tashqari Omondarada elektr tarmoqlarini keng ko'lamli rekonstruksiya qilish ishlari olib borildi. 1600 ta tayanch ustunlarning hozirgi kunga qadar 5 qishloqda 810 tasi o'rnatildi. Qilinayotgan ishlar endi hammasidan xalq mamnun. Chunki bu 40 yillab qilinmagan ishlar qilinyapti. Mana endi 1600 ta temir beton stolbalar 70-yinchi yillarda o'rnatilgan stolbalarga almashtirilyapti. 5 qo'shimcha transformatorlar keltirildi. Bular 5 aholi punktiga beriladi. 48 kilometrlik lir havo tarmog'iga kabel tortiladi. Ular 200 xonadonga qo'shimcha ravishda 200 gaz ballonlari yetkazib berildi. Bularning hammasi muhtaram prezidentning 22-yinchi yilda inson qadrini ulug'lash mahalla faol mahalla yili deb e'lon qilinishida bu asosiy bir xalqqa ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik. Ayni paytda quruvchilar tomonidan yo'l o'tkazgich tayanchlarini o'rnatish uchun burg'ulash ishlarini boshlab yuborishgan. Mutaxassislar tomonidan suv minorasini qurish, 3 km uzunlikdagi suv tarmoqlarini yotqizish ishlari olib borilmoqda. Kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlash maqsadida aholiga 5700 ortiq parranda tarqatildi. 22 inkubator, 7 tikuv mashinasi ajratildi. Viloyat hokimi ayrim hududlarda topshiriqlarni bajarishda nima sababdan sustkashlikka yo'l qo'yilayotganini so'radi. Ishlarni tez va sifatli yakunlash bo'yicha mas'ullarga zarur topshiriqlarni berdi.